Men bu videoni hech qanaqangi Yevropada turib emas, balki Qo'qonda turib olyapman. Bu gartenzalarimiz 100% O'zbekiston iqlimida, xususan Qo'qon iqlimida ochildi. Gartenzalar haqida qisqacha ma'lumot berib ketaman. Gartenzalar uzoq vaqt gullab turuvchi o'simliklar turiga kiradi. Shu darajada uzoq gullaydi-ki, hatto qishda ham guli bilan quriydi. Yana bitta qisqacha ma'lumot berib ketay. Gartenzalar mavsumiy o'simlik emas, ko'p yillik o'simlik hisoblanadi. Qishda bargini tashab, erta bahor yana yangi chiqaradi. Biz o'zbekistonliklar uchun bu narsa odatiy hol, chunki bizda aksar daraxtlar bargini tashab, erta bahor yangilaydi. Assalomu alaykum. Agar sizga mana shunaqangi gartenzalardan kerak bo'lgan bo'lsa, bemalol murojaat qila olasiz. Men Gulchi Qo'qonlik bo'laman. Mana shunaqangi kichkinalari ham bor bizda. Gartenza mikrofila degan sorti. Bu mana bu sortdan. Mana shunaqangi chiroyli gullaydi. Qattiq bo'lib. Pastda raqamlarni qoldiraman, bemalol telefon qila olasizlar.